Prezidentning 8 fevraldagi O'zbekiston Respublikasida chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022-2026 yillarga mo'ljallangan dasturni tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, O'zbekistonda chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022 va 2026 yillarga mo'ljallangan dastur hamda dasturda belgilangan vazifalarni 2022 yilda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Aytish joiz, ushbu islohotlar sabab mazkur soha hududlarda yanada rivojlanmoqda. Navbatdagi lavhada chorvachilik serdaromad ekanligini isbotlab kelayotgan samarqandlik yurtdoshimiz haqida so'z boradi. Uning ortidan oladigan daromad hamma qiyinchiliklarni unuttiradi, deydi chorvachi. Chorvachilik, qoramolchilik bor, paxtaqallamiz bor, bog'dorchilik bor, sabzavotchilik bor. Shu kecha kunduzda 50 litrga yaqin sut olamiz. Payariqning O'rostoy qishlog'ida yashovchi Yoqub Taniyev ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi raisi. Ular qishloqda birinchilardan bo'lib o'zining fermer xo'jaligini tashkil etib, qoramol boqishni yo'lga qo'ydi. Bugun xo'jalikda yil 12 oy sut, qatiq, qaymoq uzilmaydi. Foyda esa ro'zg'or g'orini to'ldirib, uylar qurishga, to'ylar qilishga imkon beryapti. Chorvadan kelgan daromad tesovdan go'sht sotib olamiz. Lekin sut, qatiq hammasi dehqonchilik o'zimizdan chiqadi. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashning muhim tarmog'i bo'lgan chorvachilik sohasini 16 fevral kuni Shavkat Mirziyoyev boshchiligida chorvachilik sohasidagi ustuvor vazifalar muhokama qilindi. Istiqboldagi eng muhim rejalar belgilab berildi. Selektorda aytilganidek, aholi kundalik iste'molining 30%ini go'sht, sut va tuxum mahsulotlari tashkil etmoqda. Davlat shu va boshqa omillarni hisobga olib, so'nggi yillarda bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirgani natijasida 2 yilda chorva mollari bosh soni 1.2 millionga ko'paydi. Keyingi yillarda payariqda ham sanoat, qishloq xo'jaligida oldinga siljish kuzatilgan. Tumanda mavjud barcha toifa xo'jaliklarida 107.2 ming bosh yirik shoxli qoramollar, shundan 59.5 ming bosh sigirlar, 119 ming bosh qo'y va echkilar bor. Tumanimizda bugungi kunda 76 ta fermer xo'jaligi faoliyat yuritadi. Fermer xo'jaliklarimizda hozirgi kunda qoramol bosh soni 7 mingga yaqin. Ularga ajratilgan yer 1400 ga yaqin yer bor. Hozir bir 15 ta loyihalar ishga tushish ko'zda tutilmoqda. Masalan, qoramolchilik, baliqchilik, parandachilik, 5 ta loyiha ishga tushsa, qoramol bosh soni 15 ming tagacha yetadi. 2022 yilda chorvachilik sohasini yanada rivojlantirish uchun payariqda 3 ta yirik chorvachilik loyihalari ishga tushiriladi. Qirg'iziston Respublikasidan 3 ming bosh zotli qo'ylar, Rossiya Federatsiyasidan 3 ming bosh naslli echkilar olib kelinadi. Yil yakuniga qadar 10 ming boshga yetkaziladi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.